Zor ishlash kerak. Ketdi yana. Cholish kerak, cholish kerak, zo'r. Bo'ldi, shoshilma. Shoshilma, shoshilma. Malades, ko'tarish kerak endi. Hop, malades. Bo'ldi, shoshilmang, shoshilmang bo'ldi. Shoshilish kerak yo'q. Ayoq bilan. Hop, malades. Orqa qo'l ham o'tadi, orqa qo'l, orqa qo'l, orqa qo'l. Ha, ko'kka.
Malades. Что я не кинул, что я не кинул, что я не кинул, что я не кинул.